Assalomu alaykum, hoji akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Biz mana shu uyga pol patolog, dekor plus qilish kerak ekan, ishga tushdik. Xudo xolasa. Mana shu tesha. Xudo xolasa ishimiz tugatdik. Dekor plus, dekor, pol, zakazlar bo'lsa aytaverasiz. Hozir tugatib shipir yo'qdik, changib ketibdi. Svetilniklar tushgan yo'q, shunga ozgina qorong'i joylar ekan. Shunaqa ishlar. Agarda kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bu pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.